إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ni peygamber kılıp cönetken vakitte halklar özlerinin hayatlardaki kub meselelerini ölçeşlikke özlerinin cahili ölçevlerini kurup alışken idi. Hüttü ötken peygamberler peygamber bulup kirgen vakitte boshqa o'tgan xalqlar ham o'ziga xos bir o'lchovlar qurib olishganga o'xshaydi. Asosiy biz Risolati Muhammad sallallohu alayhi va sallam haqida ko'proq bahs yuritishimiz u kishining risolatlari oxiriga risolat bo'lgan, shun bilan risolatga muhr bosilgan Muhammad alayhissalomdan keyin payg'ambar qiyomatgacha bo'lmaydi. Kimda kim u kishidan keyin payg'ambarlikni da'vo qilgan bo'lsa, kazzobligi ma'lum bo'lgan. Albatta qiyomatgacha agar yolg'ondan da'vo qilgan bunday payg'ambarman deganlar chiqadigan bo'lsa, ularning muttaham kazzobligi albatta ma'lum bo'lib qolaveradi. Shuning uchun biz Muhammad alayhissalomning risolatlari bilan risolat tugar ekan, u kishi payg'ambar bo'lib kelgan vaqtda ummatlar bilan kelishmagan masalalar haqida biz asosiy masala deb la ilaha illalloh kalimasi haqida ko'p bahs yuritdik. La ilaha illalloh kalimasini arab kishi yaxshi tushunardi. La ilaha illalloh kalimasini arab tilini yaxshi bilganligidan bu kalima o'zining hayotidagi oqimni tubdan o'zgartirib yuborishligini va soxta o'lchovlarning hammasini barbod qilishligini tushunardida va butun vujudi bilan Muhammad alayhissalom olib kelgan yo'l, ya'ni la ilaha illalloh kalimasiga qarshi chiqishgan. Bu kalima mana iloh kalimasini arab tili yaxshi bilishardi arablar. Ma'bud ma'nosi ekanligini va ibodat ma'nolari qaysi narsalarni o'z ichiga olishligini yaxshi tushunishardi. Demak, sig'iniladigan zot yagona Alloh ekanligini bilishardi bu kalimani qabul qilsa. Va sig'inishlik soxta yasab olgan ma'budotlarning hammasi barbod bo'lishligini bilishardi. Shuning uchun ular o'zlari bilan Alloh o'rtasida qilib olgan vositalarning hammasini barbod bo'lishligini bilishib, qattiq suratda qarshi chiqishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam kalimai la ilaha illalloh barpo bo'lgandan keyin ularning hayotdagi o'zlaricha yasab olgan o'lchovlarining barbod bo'lishligini, tez kunda barbod bo'lishligini bilardilar. Mana bu ularning biz o'lchovlari nimalardan iborat bo'lgan. Muhammad alayhissalom payg'ambar bo'lib kelganda odamlarning jahiliy o'lchovlari qanaqa bo'lgan? Buni biz bilmoqligimiz kerak. Nima uchun? Qoyinki zararni bilinmasa, biz u zarardan saqlana olmaymiz. Va shun bilan birga bizning hozirgi hayotimizda ham haqiqiy islom aytilgan vaqtda bo'layotgan qarshiliklarni ko'rib ajablanmaymiz. Chunki bu jahiliy o'lchovlar qiyomatgacha haqiqiy islomga muqobil bo'lib boraveradi. Modomiki biz jannatga iymon keltirdik va jahannamning barhaq ekanligiga iymon keltirdik va jannatga loyiq amal qiladigan kishilar jannatga borishligiga
iymon keltiramiz va jahannamga degan qattiq azoblarga sazovor bo'lishlik uchun jahannamga ham o'tin bo'lishlik uchun odamlar harakat qilib o'zini shu jahannam azobiga loyiq qilib boraveradi. Shuning uchun biz bunga bir ajablanmasligimiz kerak. Men shu yerda inshaalloh bugungi darsimizda jahiliyat ahllari qanday bir o'lchovlar bilan haqni o'lchashardi va Rasululloh sollallohu alayhi va sallam qarshi chiqqan ishlar nimalardan iborat, shularning bir ba'zilariga inshaalloh qisqacha suratda to'xtalib o'tamiz. Birinchi eng qattiq xatarli bo'lgan narsa shuki, Alloh saqlasin, Rasululloh sollallohu alayhi va sallam olib kelgan yo'lga qalbning iymon keltirmasligi. Endi bunga jahiliyat ahli qilib yurgan narsani yaxshi sanab, bu yaxshi degan narsani ham qo'shilib qolsa, endi u ziyon nihoyatda to'la komil suratda topiladi. O'zi asli Muhammad alayhisalom olib kelgan narsaga biz to'la iymon keltirishimiz kerak. Bu iymonning asosidir. Bu kishini olib kelgan yo'liga iymon keltirilmaslikda o'rniga yana unga qo'shib boshqa jahiliyat ahlining yo'lini yaxshi sanashlik ham bo'lib qolsa, unda buni ziyonini gapirib tamomlab bo'lmaydi. Jahiliyat ahli Rasululloh sollallohu alayhi va sallam olib kelgan yo'lga iymon keltirmasdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam olib kelgan yo'l hozir bizda bormi, yo'qmi? U kishi olib kelgan yo'l nima? Biz hammamiz bilamizki, Alloh subhanahu va taolo Muhammad alayhisalomni payg'ambar qilib jo'natdi. Va u kishiga Qur'oni Karimni nozil qildi. Qur'oni Karimning saqlashlikka Alloh kafil bo'ldi. Inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun. Biz Qur'onni biz tushirdik deydi Alloh taolo, biz saqlovchimiz deb ta'kidlab aytyapti. Demak, Qur'oni Karimning biror harfiga fikr yetmagan holatda qiyomatgacha saqlanib qolishligiga Alloh kafil bo'ldi. Bu haqda biz bosh qatirmaymiz. Qur'onni saqlashligidan ehtiyot qilib, biror harfiga fikr yetib qolmasin deganligidan bizni Alloh taolo ozod qildi. Qur'oni Karimni yaqin butun yo'qotishlikka xarid bo'lgan dushmanlar 1400 yildan beri xarid bo'lgan dushmanlarning ko'p bo'lishligiga qaramasdan dunyodagi eng ko'p kitob Qur'oni Karimdir birodarlar. Biror bir kitobga dushmanlik bu darajada bo'lgan emas. Agar dushmanlik bo'lgan bo'lsa, biror millat dushmanlik qilgan. Ammo Qur'oni Karimga hamma millatdan dushman bordir. Lekin Qur'oni Karimni do'stgan dushmanlarning zaif bo'lishligiga qaramasdan Alloh subhanahu va taolo eng ko'p Qur'oni Karimni saqlab keldi. Va biror harfiga putur yetkizmagan holatda saqladi. Albatta Allohning va'dasi haq, qiyomatgacha saqlaydi. Biz demak Qur'on Muhammad alayhisalom olib kelgan yo'l Qur'oni Karimdir. Va u kishining sunnatlari. Sunnatlari takror aytamiz. Birinchi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hadislari. Hadislari ba'zilari buyurgandir. Sunnatlarning ichida buyurganlari bor. Biz bu buyurganlarni qilishlikka majburmiz birodarlar. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga Alloh subhanahu va taolo surayi Nurning oxirida Astaizu billah فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Muhammad alayhisalomning buyrug'iga mufassirlarning hukmi hammasi tafsiri an amrihini zamiri Rasul sallallohu alayhi va sallam deb boradi. Rasul sallallohu alayhi va sallamning buyrug'iga qarama-qarshi ish qilgan kishilar ehtiyot bo'lsin, yo ularga fitna yetadi, yo alamlantiruvchi azob yetadi. Buni ko'proq bu narsani hayotda ham deyilgan birodarlar. Yanki Alloh saqlasin, mana shuning uchun azobning alamlantiruvchi azobning aksar yumshoq gapirgan kishilar ehtimoli bor deb qo'yganlar. Shuning uchun biz
hadis şerif mana Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in eng yumshoq gapirgan kishilarning so'zi bo'ladi. Bo'lmasam fitna va alamlantiruvchi azob yetsin degan narsasi omdir birodarlar. Shuning uchun biz hadislarning ichida buyurilgan sunnatlarga nihoyatda ehtiyot bo'lmoqligimiz kerak. Hadislar sunnatlarini bayon qilingan asorlari bor. So'zlarining ichida o'zlarining axloqlarini mening xulqim shu deb bayon qilganlari bor. Va amaliy sunnatlari bor. Buni sahobalar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan asorlarda saqlab qolishganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bunday edilar, unday edilar deb saqlab qolingan. Bu amaliy sunnatlari. Va ba'zi sunnatlari borki, oldilarida qilingan vaqtda inkor qilmaganlar. Mana bu narsa inkor qilmaslik bilan birodarlar shu narsaga ruxsat bo'lib qoladi. Mubohligini bildiradi. Shuning uchun Muhammad alayhissalom olib kelgan narsaga biz qalbimizni iymon keltirmoqligimiz kerak. Iymon keltirmaslik bu jahiliyatdagi Makka mushriklari Muhammad alayhissalom olib kelgan yo'lga iymon keltirishmagan. Va yana o'zlarining jahiliy fe'llarini afzal deb sanashgan. Qur'oni Karimda vallazina amanu bil batili va kafaru billahi ulaika humul khosirun. Botilga iymon keltirgan kishilar va Allohga kofir bo'lishgan. Allohga kofir bo'lishganda ko'proq ma'nosi birodarlar Allohni inkor qilgan degan ma'no emas. Allohni ma'budligini inkor qilishgan. Yonki Allohga ibodat ham qilishgan u Allohni o'zigagina ibodat qilishmagan. Boshqa narsalarga ham qo'shib ibodat qilishgan. Alloh bilan o'zi o'rtasida vosita qilganligi uchun Allohga kofir bo'lganlar deb sanayapti. Bu narsa eng bilishimiz muhim bo'lgan narsadir. Jahiliyatdagi mushriklar Allohga duo qilishliklarida, Allohga ibodat qilishliklarida bu vositalarni Allohning huzurida bizi shafoat qilib oladi deb maqsad qilib ibodat qilishardi. Bu bizga rizq beradi deb ibodat qilishmasdi. Bizni yaratgan deb ibodat qilishmasdi. Yo koinot yerini boshqaradi deb ibodat qilishmasdi. Allohning huzurida bizi shafoat qilib oladi deb turib ibodat qilishardi. Astaizu billah va ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum va la yanfa'uhum. وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِنْدَ اللَّهِ تَعَالَى Allohdan boshqa ularga zarar ham yetkazmaydigan, manfaat ham yetkazmaydigan narsaga ibodat qilishadi va mana bu oyat shunga dalol. Allohning huzurida bizni shafoat qiluvchi bular deb qo'yishadi. Hozirgi vaqtga ham bir nazar tashlaylik birodarlar. Sizlar nima uchun bu mozorlarga ibodat qilasizlar? Nima uchun bu buloqlarga ibodat qilasizlar? Nima uchun bu katta toshlarga ibodat qilasizlar? Ibodat qilib biz cho'kinib u yerga borib, sig'inib sajda qilishmaydi. Sajda qiladiganlar ham bor, lekin shu yerlarga qasd qilib borib, nazrlar atad. Nazr ibodat birodarlar. Va biror bir so'yiladigan narsani olib borib so'yish bu ibodat birodarlar. Qul inna salati va nusuki namozni yanada nusuk kalimasi kelyapti. Nusuk bilan, ya'ni bir narsani qurbon qilib so'yish bilan namozni yonma-yon keltirilyapti. Ikkovi ibodat birodarlar. Men ibodat qilib yerga namoz unga qarab namoz o'qiyotganim yo'q deyishlik bilan qutulmaydi. Va ba'zi bir solih kishilarga bir madad so'rashib, bularga ibodat qilib bularga nazrlar berib, bularga bir narsalarni atayotgan kishilar Qur'oni Karimda mana bayon qilingan. Vallazina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allohi zulfa. Allohdan boshqa avliyolarga ibodat qilayotganlar ular aytishadiki, biz bularga ibodat qilishimizdan maqsad bizlarni Allohga bir nav'an bir suratda, qandaydir suratda bo'lsa ham yaqin qiladi deb ibodat qilishadi. Deb Alloh taolo shularni bayon qilyapti. Shularni mushrik deyapti Alloh taolo. Shular bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kelishmaganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kelishmagan kishilar shular, ya'ni bizni Allohga yaqin qiladi deyishgan.
Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an'da ve nahnu akrabu ileyhi min hallil varid. Biz unga bo'yin tomiridan, varid yuragidan chiqqan ikkita asosiy qon tomirining bittasini varid deydi. Bu bo'yindan, bo'yin tomiridan ham yaqinroqmiz jambar yo farishta yo jin yo daraxt yo oftob yo oyni menga Allohga yaqin qiladi deb ibodat qilgan bo'lsa, shularni mushrik bo'lganligini xabarini olib keldilar. Va bu müşriklerge cennet haram ikerligini ve onların cayı cehennem ikerligini haberini birkirler. Ve onların amelleri habete bolgerligini haberini okirler. وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ لَا كَانُوا يَعْمَلُونَ اِنَّهُ مَنْ يُشْرِكْ بِاللّٰهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللّٰهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةَ وَمَأْوَاهُ النَّارُ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنْصَارِ مَنَا بُ Asosiy payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning kelishmagan masalalari mana shundan iborat. Jahiliyat vaqtida ular o'zlarining shu soxta dinlarida ham tarqoq edi. Ular hammasi o'zlarining yo'llarini ma'qul deb bilishardi. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Hamma jamoa o'zini fikri bilan quvongan edi. Hozirgi vaqtda bunday qarasiz, biror bir musulmon kishi biror bir diyorga borsa, shu yerda bir musulmonlar bilan uchrashsa, o'zining odatda shu shaharida qilib yurgan narsani ko'rmay qolsa, o'zimizni shaharda urf-odatiga, yo'limizga to'g'ri kelmas ekan deb keladi. U nima bo'lishligidan qat'i nazar, o'zini shaharida esa to'g'rimi, noto'g'rimi, u shaharda ham to'g'rimi, noto'g'ri bo'lishligidan qat'i nazar mana bu o'zimizni diyorimizdagi yo'limizga hech narsa yetmas ekan deb keladi. Hatto bu narsani haramda ko'rib kelsa ham birodarlar. Haramda mustahkam ulamolar tomonidan kitobi sunnatga biz haramda deyishligimiz bilan havo bilan ko'rib kelishda aytayotganimiz yo'q. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zlarining hadisi muboraklarda Madinai Munavvaraga oxirida iymon to'planadi, xuddi ilon o'zining inida kulcha bo'lib to'plangan dedilar. Dajjal Madinaga kira olmaydi dedilar. Madinadagi iymon innal imana la ya'razu fil madinati kama ta'razu al hayatu fi juhriha dedilar. Mana bu narsani hadisda aytilgandan keyin Madinada biror bir namoz o'qilinayotganligi holatini ko'rib kelganda ham umridagi bir marta hajni nafsdan voz kechib, havodan voz kechib, labbayka labbaykallohumma labbayk deb, Rabbim senga ey Alloh labbay seni buyrug'ingga tayyor deb ihromni o'zining libosini yechib turib, tayyorman deb turib seni buyrug'ingni qabul qilishlikka deb o'zining ham molini sarf qilib, ham jonini fido qilishlikka tayyorligini e'lon qilib borib kelgan kishi ham shu yerda mabodo bir sunnatga muvofiq bo'lgan amal bo'lsa-yu, o'zini diyoriga kelsa u narsani johil bo'lgan, o'zini ahli ilm deb sanagan, soxta mulla bo'lgan odamning fikriga to'g'ri kelmay qolgan bo'lsa, bizi o'zimizni shaharlidagi dinga yetmas ekan degan hayosizlik bilan mana bu so'zni aytadi. Bu labbayk aytayotgan vaqtidagi kazzob odamdir birodarlar. Chunki labbayk kalimasini bilish kerak. U ixtiyori bilan aytuvdi u narsani. Shuning uchun mana bu joyda biz shuni bilaylikki, hamma odam o'zining fikri bilan quvonib yashashlik ham jahiliyat davridagi quvongan johil ahllarning urf-odatidandir. Shuning uchun bir kishi o'zining fikrini kitobi sunnatga taqqoslasin. Kitobi sunnat Allohning kalomi, rasulining so'zlari va amaliy amallari va o'zlarining huzurlarida bo'lgan taqririy sunnatlari. Mana bu uch narsalarga taqqoslasin, to'g'ri bo'lsa qabul qilsin, shun bilan quvonsin. Qul bi fadlillahi va bi rahmatihi falyafrahu. Qul bi fadlillahi va rahmatihi falyafrahu. Huwa khayrun mimma yajma'un. Allohning fazli va rahmati bilan quvoninglar, deng.
Mana bu sizlar to'plagan narsalardan yaxshiroqdir. Birodarlar, hajga borib qabuliyat bo'lishligini belgilari ham insonda paydo bo'lib qoladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dindan ijtimoni olib keldilar. Bu so'z juda bir o'zimizga, hammamizga ham musibatlidir birodarlar. Dinda ijtimo jamlanishligini. Xolifun nasa fi axloqihim va xolifuhum fi a'malihim. Odamlarning ba'zi mizoji xulqlarida aralashinglar, sharik bo'linglar. Ammo amallarida qarama-qarshi bo'linglar deydilar. Ya'ni ba'zi bir kishilar bilan axloqida mizojan ba'zi bir odam tez, bir odam yumshoq, bir odam sekin, bir odam tez bajaradi. Bu narsalarda biz birga aralashib, bir-birimizni musobaha qilib kechirishlikka ma'murmiz. Ammo amal shariatga zid bo'lsa, biz unga qarama-qarshimiz. Ijtimo jamlanishlik birodarlar, mana bu dinda jamlanmoqligimiz kerak. Jamlanish degan narsaning ma'nosi havoda jamlanish emas. Payg'ambarlar o'zlarining havolari bilan jamlanishlikni olib kelganlari yo'q. Ular dinda jamlanishlikni olib keldilar. Demak, biz islomning buyrug'i nima deb tekshirishimiz kerak. Islomning buyrug'i shu desa, biz hammamiz shu fikrda jamlanmoqligimiz kerak. Agarchi u bir necha yildan beri qilib kelayotgan o'zimizning urf-odatimizga zid bo'lsa ham. Dinning asli ma'nosi, islomning ma'nosi bo'ysunishlik, taslim bo'lishlikdir. Shuning uchun biz jamlanamiz. Dinda, islom yo'lida jamlanamiz. Boshqa narsada biz jamlansak, birodarlar, hech mumkin emas bu narsalar. Hamma millatning o'ziga xos urf-odati bor. Bu narsa bilan jamlan bo'lmaydi hech qachon. Shuning uchun hamma urf-odatli kishilar u urf-odatlar bilan kamsitilinishlikka bular mumkin emas ularni kamsitilinishligi. Lekin din ki Alloh rasuli tarafidan kelgan narsani qilmaslik bilan pastlaydi, qilishlik bilan oliy bo'ladi. Asli biz islom degan narsani taslim bo'lish, bo'ysunishlik deb tushunmoqligimiz kerak. Qur'oni Karimda ijtimoga buyurilgan buyruqlar tarqalishlikdan man qilingan buyruqlar, bu tarqalishdan qaytarishlar juda ko'p degan. Astagfirullah billah. Shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan va Ibrohima va Musa va Isa an aqimu ad-din va la tatafarraqu fihi. Shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan va alladhi awhayna ilayka va ma wassayna bihi Ibrohima va Musa va Isa an aqimu ad-din va la tatafarraqu fihi. Alloh subhanahu va taolo musulmon millatiga, ummati Muhammad sallallohu alayhi va sallamga sizlarga dindan Alloh subhanahu va taolo birinchi payg'ambar Nuh alayhi salomga vasiyat qilgan yo'lni tuzib berdi deyapti. Sizga vahiy qilgan narsa va Ibrohim, Musa, Iso alayhi salomlarga vasiyat qilgan narsamiz dinni barpo qilinglar. Dinda tarqalmanglar. Ba'zi bir xulqlarimizda, mizojiy bir xulqlarimizda farqli bo'laveramiz birodarlar. Ammo dinda tarqalmanglar dedilar. Dinni barpo qilinglar dedilar. Innal ladina farraqu dinahum va kanu shi'an lasta minhum fi shay. Dinlarini bo'lib tashlagan odamlar, ular toifa-toifa bo'lib ketgan odamlar, siz bularga nisbatan hech qanday sizga aloqangiz yo'q. Siz yo'lingiz bo'lmas deydi Alloh taolo. Muhammad alayhisalomni olib kelgan yo'li birodarlar mana bu bo'lgan. Endi hozirgi biz Islom ummatiga bir qarang. Odamlar din dushmanlarining millatchilik fikri hammaga tarqaldi birodarlar. Insonlar shunday millatchilik ruhiga shunday kirishib ketdiki, bu johiliyat masalalaridan bo'l. Agar bir odam o'zbek bo'lsa, dinda yo'q bo'lsa birodarlar, Allohni inkor qilib turgan bo'lsa, boshqa millatdagi odam dinni isbotlab, iymon asoslarini, arkonlarini, islom asoslarini hammasini bajarib turgan bo'lsa, undan ko'ra haligi o'zbekka muhabbati baland bo'ladi. Birodarlar, o'zbek bo'lishlik bilan musulmon bo'lib qolmaydi odamlar. Agar odamlarning o'zini ra'yiga, xayolotiga qo'yib bersangiz, sekin-asta Imom Azam rahmatullohi alayh shu sekin oborib turib o'zbek bo'lganlar deb aytsa, o'zbek xalqi. O'zbekligiga sekin quloq solib tursangiz,
Andijonda yashayotganlar, bu kishi andijonlik bo'lgan ekanlar, u bizga borib turgan ekanlar dedi. Shu millatchilik vataniyat ruhi shu darajada ta'sir bo'lgan. Agar odamlar hayo qilinishadi bo'lmasam, shu qolsam hamma payg'ambarlarni o'zbek bo'lgan deganiga olib kelishlikka. Millatchilik ruhi shu darajada ta'sir ko'rsatgan. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات يفتح الله سبحانه وتعالى تفرقتان من قيام اختلافتان من قيام واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا الله أرقانا محكم شليلا بمن مراد برادر الله واعتصموا بحبل الله جميعا اعتراض شرب قال لشلقين ممكن كي Nima uchun biz masalan o'zimiz jamlanmayapmiz degan savol bo'lib ham qolinishi mumkin. Lekin bu yerda i'tisom Allohning arqoniga. Allohning arqoni Qur'oni Karimdir birodarlar. Allohning arqonini mahkam ushlanglar. Qur'onning hukmini olib kelingan hukmni mahkam ushlanmoq kerak. Vala tafarraqu deydi Alloh taolo. Ya'ni ajralib ketmanglar. Hatto ijtimoqa buyurgandan keyin tarqalishlikdan alohida qaytaryapti Alloh. Jahiliyat davridagi masalalar ham shunday bo'lgandi birodarlar. Millatchilik vataniyat ruhi rivojlangan edi. Unsur ahoka zoliman aw mazluman. Bu kalima jahiliyatdagi mashhur narsa edi. Ya'ni o'zingni birodaringga yordam ber. Zolim bo'lami, mazlum bo'lami deyshadi. Ya'ni zolim bo'lsa ham birodaringni yonini ol. Mazlum bo'lsa ham birodaringni yonini ol degan fikr hukm surardi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu fikrni yo'qotdilar. Bu narsani shu kalimani takrorlangan vaqtda ham buning ma'nosini o'zgacha berdilar. Unsur ahoka zoliman aw mazlumanning ma'nosi jahiliy ma'nosi birodaringga yordam ber. Ya'ni soddaroq qilsa o'zingni hamshaharingga yordam ber. Senga shundan foyda. Zolim bo'lami, mazlum bo'lami hamshaharga yordam ber degan ma'no. Mana bu jahiliy o'lchovida. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam olib kelgan yo'l haqqa yordam berishdir deganlar. Kim bo'lishligidan qat'i nazar. Ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidayni wal aqrabin. Ey iymon keltirgan kishilar, adolatni barpo qiluvchi bo'linglar. Alloh uchun guvoh bo'linglar. Agarchi bu guvohligingiz o'zingizlarni zararlilarga bo'lsa ham, ota-onalaringizni zarariga bo'lsa ham, qarindoshlaringizni zarariga bo'lsa ham degan yo'lni islom olib keldi birodarlar. Bu olib kelishlikda hamma yo'llar shunday deydi. Lekin hayotga biror marta tatbiq qilinmadi, magar islomda tatbiq qilindi bu narsa. Islom tarixi bilan shug'ullangan odam bu narsani juda ham topadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam birinchi o'zlarida tatbiq qildilar. O'zlarining hayollaridan o'tgan vaqtida islomning rivoji uchun manhajiy bir kamchilikni hayollardan o'tgan vaqtda Alloh subhanahu va taolodan itobni eshitdi. Amal kishini kelishligi malollangan vaqtlarda malollanishlari bir chatdaganliklardan emas, Makkaning mushriklarini kattalarini Islomga kirishligidan umid qilib qolganlarda, Islomga kirishliklardan maqsadlari Islomning rivojlanishligi va Islom sababli zaif azob tortayotgan bechoralarga yordam bo'lib qolishligi umidida bo'lsa ham bir talab qilib kelgan Ammo Abdulloh ibn Ummi Maktumni so'zlariga quloq solishlikdan malollanganlik vaqtida qiyomatgacha o'zlarining Alloh tarafidan eshitgan kitoblarini Surai Abasada tilovat qilinib qoldi birodarlar. Agar Alloh tarafidan haq bo'lmaganda Qur'on payg'ambar sallallohu alayhi va sallam deb buyuk insonni itof qilingan oyatni o'zlari shunday o'qib bermagan bo'lardilar. Mana bu narsadan bir bilaylikki, Islom adolatni barpo qilishlikni ta'lim berdi. Mana bu vaqtda biz bu sahobalar o'rtasidagi bo'lgan adolatlarni ota-onalarning zarariga bo'lsa ham haqqa turganlarning misollarini o'tgan darslarimizda misollarni keltirdik mana. Abdulloh ibn Ubay misolidan. Abdulloh ibn Ubay bu munofiq edi.
Bu kishining o'g'li ulug' sahobiy edi. Farzand haqni barpo qildi. Otaniga yordam bermadi. Haqqa yordam berdi. Mana o'tgan darsimizda biz buni bayon qildik. Bu misollarni Alloh subhanahu va taolo o'zining nozil qilgan oyat hadislarining misolini voqeida ko'rsatdi. Bu narsa sira kitoblarda saqlanib qoldi. Mana bu narsadan biz bilishimiz kerakki, islom kelgan vaqtda odamlar u haqiqiy o'lchov bilan o'lchashmasdi, balki yordamni birodarga berishardi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham bir vaqtda unsur ahoka zoliman al-mazluman dedilar. Shu jahiliy davrda yashagan sahobalar islomga tushdilar. Endi bu unsur ahoka zoliman al-mazluman kalimasini iste'mol qilmay qo'ydilar. Ko'rsatdan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam de adolatlik zotdan eshitgan vaqtlarda hayron qolishdi. Avvalda hayron qolmasdan shunga targ'ib qilib yurgan kishilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning og'zlaridan unsur ahoka zoliman al-mazluman degan so'zni eshitganda hayron qolishdilar. Yo Rasululloh, mazlum bo'lganda-yu yordam beramiz, zolimligida qanday yordam beramiz birodarimizga deyishdilar. Islom ularni boshqacha tarbiya qilib qo'ydi. Bu so'zni aytganlarda mazlum bo'lganda yordam berishdi deylat bilasizlar. Zolim bo'lganda zulmidan tiyib qo'yishlik unga yordam berishdi dedilar. Ana bu sahobalarning islomni qabul qilishligidan keyin o'zgarishligini qarang. Bizning davrimizda bir odam islomni qabul qilishligi bilan 5 vaqt namozni suratini o'qish va yana bir yilda bir oy roza tutishlik o'zgaradi-yu, uning vujudida islom ko'rinmaydi birodarlar. Boyagidek bir xilda yuraveradi. Mast qiluvchi ichimlik ulfatlar birga, hamma ishi undan ham ziyoda bo'ladiki, mabodo yaxshiroq pul topib qoladigan bo'lsa, munkarlar bilan to'la ish qilaveradi. Faqat uni namoz bilan, roza bilan musulmon deb aytamasiz, boshqa hech qaysi amalida islomdan bir asar bo'lmaydi birodarlar. Ammo sahobalar umr bo'yi unsur ahoka zoliman al-mazluman kalimasiga amal qilib yurgan sahobalar, shunga targ'ib qilib yurgan sahobalar to'satdan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan bu so'zni eshitganlarda, "Yo Rasululloh, bu qanaqa so'z oldi?" deyishlar. Umr bor gapirib yurgan so'zlarni eshitganlarda. U so'zning ma'nosini durust qilib berdilar endi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Birodaringa yordam ber degani, zolim bo'lganda zulmdan tiyib qo'yishing yordam dedi. Mana bu narsani biz bilmoqligimiz kerak. Haqiqatda ham yordamdir. Chunki zolim zulmida davom etsa, u albatta u zararlanadi. Unga yordam zulmidan tiyib qo'yishlikdir. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam man qutila duna malihi fa huwa shahidun dedi. Molini himoya qilib o'lgan bo'lsa shahid dedi. Bir ajablanishlik mumkin. Molini himoya qilib bir ozgina moldi deb inson hayotidan judo bo'ladimdi. Yo'q. Molini himoya qilish yo'lida jon bersa, agar dushman uni qatl qilsa, shu molni himoya qilish yo'lida odamlar jon berish darajasida himoya qilgandan keyin zolimlar o'zi tiyilib qoladi birodarlar. Agar zolim uchrasa, molini so'rasa beraveradigan bo'ladigan bo'lsa, unda shu zulmning yo'lini ochib berishlikka yordam bo'lib qoladi. Shuning uchun nohaq u molini himoya qilmayapti, zohirda molini himoya qilayotgan bilan nohaqlikni dunyoga kirib kelish yo'lini to'sish yo'lda jon bergan bo'ladi. Shuning uchun shahid bo'ladi. Demak, bir odamning ba'zi odamlar borki, birodarlar, uxlasa zulmdan to'xtaydi. Bo'lmasa to'xtamay zulm qiladi. Bir odamning ya'ni uni hayotidan uyg'oqligidan uyqusi afzalroqdir. Endi bir odamning uyg'oqligidan uyqusi afzal bo'lsa, uni yashaganidan o'lgani ham yaxshi bo'lmaydi. Shunday odam bo'lsa-ki, uyqusi uyg'oqligidan afzal o'tsin. Biz avvalgi darsimizda shuni ham ishora qilib o'tdikki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bashorat deb xabar berdilarki, ya'ni keyingi millatlar ichida bir toifaning qawmun lahum siyatun ka aznabil baqar deb aytdilarki, shunda ertaman ham Allohning g'azabi bilan chiqib ketishadilar, kechqurunda ham Allohning g'azabi bilan qaytib keladi dedilar. Uxlaganda tiyilib qolishadi, xolos. Lekin uxlash ham, yana zulm qilishlikka quvvat hosil qilishlik bo'lsa, uxlash ham gunoh bo'ladi, birodarlar. Shunday tushunmoqligimiz kerak mana. Demak, biz Allohning arqonini ushlash deganda tushunmoqligimiz kerakki, ijtimo
jamlanishlik Allohning hukmida jamlanamiz, Allohning hukmini qilmaslik bilan ajralamiz. Mana bunday bo'lmoqimiz kerak. Jamlanish degani bir ahli davlat odamni qo'y so'y bersa, shu yerga to'planib turib ittifoq olaylik degan narsa emas, birodarlar. Yo dindan hech qanday bexabar bo'lgan, dinni masxara qilib yurgan odamni birga bo'laylik degan so'z bilan ijtimoq to'planib qolishlik emas. Johili holatlardan bittasi o'zining musulmon peshvosiga va islom hukmini ijro qilib turgan vaqtda itoat qilmaslik. Bu ham musibatlardandir. Peshvoga itoat qilmaslik bilan inson bu jamoada payiz ko'tarildi, birodarlar. Namoz jamoat bilan o'qishlikdan asl maqsad ijtimodir. Saflarning barobar qilinishligidan maqsad ko'p maqsadlar bor, bittasi ijtimodir. Mana bu narsa ba'zi bir xatolar voliy tarafidan sodir bo'lganda sabr qilishlik islomning buyrug'i edi. Shuning uchun sahobalar o'zlarining voliylariga itoat qilishdilar. Johiliy davrda itoat yo'q edi. Islom ham yo'q edi, islomning hukmi ham yo'q edi, itoat ham yo'q edi. Johiliyat asoslaridan yana bitta asos taqlid edi. Ko'r-ko'rona ergashish edi. Bu hamma kofirlarga bir asos bo'lib qolgan edi. Ming afsuslar bo'lsinki, hozirgi vaqtda musulmonman degan kishilarning asosiy asoslari ko'r-ko'rona ergashib bo'lib qolgan. Astaizu billah وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam olib kelgan yo'lni qabul qilishmasdi. Shunda g'amgin bo'ladilar. G'amgin bo'lganlarda mana buga o'xshagan oyatlar tushardi. Bunga ajablanmang. Sizdan ilgari ham biror bir shaharga ogohlantiruvchi payg'ambar jo'natgan bo'lsak, shu shahardagi ma'ishatdorlar mutrafuha ma'ishat parastlar hammasi biz ajdodlarimizni bir yo'lda topganmiz, biz ashlarda izdan ketamiz dedi. Aksar odamlarni tekshiring, haqqa buyurilgan vaqtida haqqa qarshi chiquvchi odamlar shaharlarda sharafli bo'lib e'tiborda bo'lgan dunyodor ma'ishatdor odamlar bo'ladi. Haqqa ergashmagan odamlar. Qaysi shaharni tekshiring? Hamma shaharda olimlarni qo'lida qo'g'irchoq qilib olgan ahli davlat va haqqa unamagan kishilar bo'ladi. Ularga bir olim kerakki, ularning ishini quvvatlab beradigan olim kerak. Haqni aytadigan olim kerak emas. Chunki haq ularning larzaga keltiradi. Mana bu taqlid biz deydi o'tgan ajdodlarga ergashamiz. Lekin bu so'zda ham ko'p kazzob bo'ladi, birodarlar. O'tgan ajdodlarga ergashmaydi. Havosiga to'g'ri ketmagan narsalarga ergashadi. Men savol qilaman, boshqalar ham savol qilsin ajdodlarimiz yo'lini mahkam ishimiz deganlarga. Bir so'rang. Ajdodi shunday maskuluvchi ichimliklardan bu to'y qiluvdimi deng? Yo'q. U narsa yo'q. Unda uni ushlamaydi. Ajdodlarning yo'lini ushlashlikda ham o'z asli kazzob. Ajdodingiz shu sizni turishingizdagi liboslarni qaysinisini kiygan deng? Hammasini? Yo'q, u narsa. Ajdodlari birorta shu o'zining oilaviy qilayotgan amallarini birontasini qilmagan birodarlar. Ular ergashadi, to'g'ri. Har payshanba kuni osh qilib ishlaydi ergashadi. Shu, chunki oshni o'zi ham yaxshi ko'radi. Ajdodi bilan o'zini havosi bir xil bo'lgan vaqtda u albatta bu narsani mahkam ishlaydi. Ajdodlarimiz yo'li deydi. Ajdodlari 12 yashardan namoz o'qigan. Bu gunohga kuchi qolmaganda endi namoz boshlaydi. Gunoh qilishlikka quvvat qolmaydi va mast qiluvchi ichimlikni shunday ichadiki, u endi unga bir tabib, u ham musulmon tabib bo'lish kerak emas. Va albatta bir kofir tabib aytish kerakki, endi ichsang o'lasan deish kerak. Ajdodi bunday bo'lgan emas, birodarlar. Shuning uchun bu taqlid ham havosiga to'g'ri kelib qolgan vaqtda taqlid qiladi.
o'zi asli ajdodidan ergashishlikda o'zi biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytmaganlar biz ajdodilarga ergashinglar deb. Bizga ergash fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan katiran fa alaykum bi sunnati va sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin abdu bin nawajis deb shunday dedilar. Sizlarning ichingizda yashagan kishilar tez kunda ko'p qarama-qarshiliklar bo'ladi. Bunda meni sunnatim va xulafo-i roshidin al-mahdiyin. Xulafolarni sunnati deb qo'ymadilar. Roshid va mahdi bo'lgan xulafolarni, ko'p xulafolarni xalifalik da'vo qilgan har xil roshid mahdi bo'lmaganlarning yo'lini ham ishlamanglar dedilar. Ular kimlar? Qani? Bir kishini dadasi xalifa o'tganmi? Ota dadasi xalifa o'tganmi? Aytsin bo'lmasa. Abu Bakr radhiyallohu anhu bilan birodar bo'lganmi? Demak, bu kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning nasihatlarini qabul qilmasdan mana bu narsaga ergashishlik bilan xuddi Makkaning mushriklarining mizoji bunga o'tgan birodarlar. Shunda tushunmoqligimiz kerak. Mana Qur'oni Karim va iza qila lahum ittabi'u ma anzalalloh qalu bal nattabi'u ma wajanna alayhi abana awalaw kana ash-shaytanu yad'uhum ila azabis sa'ir. Biz aşı ajdodlarimizni topgan yo'lga ergashamiz deyishlikni shaytonning da'vati deb aytdi Alloh taolo. Agar ularga ergashinglar Alloh tushirgan narsaga. Alloh tushirgan narsa nima? Qur'on. Allohning tushirgan narsasi nima? Rasulining hadislariki bu Qur'onning izohi. Mana bu narsaga ergashinglar deilsa, biz ajdodlarimizni topgan yo'llarga ergashamiz deydi. Yana takror aytaman, bu so'zlar o'zi aslida kazzob ular. Hech qachon ergashmaydi ajdodlariga. Alloh taolo avvalo kana shaytonu yad'uhum ila azabis sa'ir. Shu so'zni aytishadimi? Shayton ularni jahannamga chaqirayotgan bo'lsa ham shu so'zdir. Agar biz ajdodlarimizga ergashishlik bo'lsa, hammamiz masalan unda payg'ambarlarning nima hojati bor birodarlar? Aytishlari mumkin, biz ajdodlarimiz musulmon bo'lgan, haq yo'lda bo'lgan deb. Lekin biz aytamizki, Imom Malik aytdilarki, shu so'zlarni aytamiz. Kullun yu'khadun min qawlihi va yutrak illa sahib hadha al-qabr. Har bir odamning so'zidan olinadi ham, tashlanadi ham. Magar shu qabrning egasi deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ishora qildilarki, bu kishining so'zi albatta olinadi dedilar. Demak, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ma'sumdirlar shariatni yetkazishida. Bunda shak shubhamiz yo'q. U kishi xatodan saqlanganlar. Boshqa har qanday inson xatodan xoli emas. Tinik bilan mag'rurlanishida. Ya'ni biz ko'pchilikmiz deyshadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 13 yil da'vat qilishliklari natijasida 70 kishi musulmon bo'ldi, birodarlar. Islomni qabul qildi. Bizga o'xshab ziyofat ustida da'vat qilganlar yo'q. Qon alamdi ichida da'vat qildilar. Ozorni ichida da'vat qildilar. Mana bu mushriklar biz ko'pchilikmiz deyshadi. Bu ham johiliy narsa. Alloh taolo qaysi bir oyatni o'qisiz, balakin aksarohum la ya'lamun. Odamlarning ko'pi bilmaydi. Balakin aksarohum la yashkurun. Odamlarning ko'pi shukr qilmaydi. Bal aksaruhum la yaqilun. Odamlarning ko'pi aqllarini so'rashtiradi. Ko'pchilikning aqli birodarlar o'tkir bo'lmaydi. Chunki unchalik o'tkir aqlga ko'pchilik hojati bo'lmaydi. Xalqlarning yetalaydigan tabiatdagi kishilarning shularni Alloh subhanahu va taolo o'tkir aqlli qilib yaratadi. Ular jamiyat unday kishilarning osrog'iga muhtojdir. Va qalilun min ibadiyash shakur. Meni bandalarimni ichida shakur bandalar oz deb aytadi. Bu johiliy narsadir. Bu narsani hammalar ishlatsinlar. Bular bir 3-4ta bir tirrancha deyishadi. Hamma ulug'lashdagi mo'ysafidlar fikrda mana lekin deyishadi. Ammo malol kelsa ham aytaman. Aksar mo'ysafidlar Alloh saqlaganlar mustasno. Shu bolalar yoshida birodarlar ibodatda bo'lganmi bir tekshirib ko'rishsin. Allohdan qo'rqishsin bu so'zlarni aytishlikda. Undan tashqari ilgarigilar bilan hujjat qilish fana balu qurunil ula. Fir'avn hujjati bu. Shuncha odamlarning holi nima bo'ladi? Sen bu haqni aytyapsan?
Agar shu haq mashi so'zlaring bilan mushrik bo'lsa, o'tgan odamlar mushrik bo'lib ketadi. Ko'p odamlar o'zimga aytdi birodarlar. Haqni Qur'on haqida. Bunga pul olishlik haqida. Bu Qur'on o'qib pul olishlik haqida bularni man qilingan vaqtda biz olamiz, o'qiymiz, yeymiz. Agar shuni qilmasak, o'tgan ajdodlarimizni harom yegan deb tan olishimiz kerak. Shu yo'lda ketamiz deydi. Mana bu narsa birodarlar bir johiliy hujjatlar. Qur'oni Karim bu narsa haqida bizga ogohlantiryapti. Shunda inson hakim bo'lishlik kerak. O'tgan ajdodlar nima oladi dedi. Qala ilmuha inda robbi fi kitob. La yabillu robbi va la yansa dedi. Musa alayhisalom. Fir'avn shunday dedi. O'tgan asrlarda odamda aytdi. Yengilib qolgan vaqtida chunki mana hammamiz ham o'tgan ajdodimizni yomonlamaymiz birodarlar. O'tgan ajdodni yomonlayapti deb tezlashlik bu dushmanning makkor yo'li. Shuning uchun Fir'avn Musa alayhisalomning oldida yengilib qolganda o'tgan ajdodlarning holi nima bo'ladi dedi. Bu kishi hakim edilar, Allohning payg'ambari edi, Musa kalimulloh. Bu kishi aytdilarki, uni ilmi Rabbimning huzurida. Rabbim biladi. Rabbim odashmaydi ham istanam chiqarmaydi. Dedilar. Biz ham biz o'tgan ajdodlarni mo'min bo'lsalar Alloh rahmat qilsin deymiz. Biz o'z narsani qo'ying, biz hozir o'zimizni masalamizni hal qilaylik deb olamiz kerak. Ba'zilar fahmda, amallarda quvvat berilganligi bilan faxrlanishadi. Alloh subhanahu va taolo Makka mushriklari Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning bizda fahmimiz o'tkir. Bizning nihoyatda ilmimiz o'tkir. Bu aqli yo'q odamlar bular, ergashgan odamlar, Muhammadga ergashgan odamlar deb masxara qilishgan vaqtda Alloh taolo va laqad makkannahum fima in makkannakum fihi va ja'alna lahum sam'an va absaran va af'idatan fama aghna anhum sam'uhum va la absaruhum va la af'idatuhum min shay'in. Biz bulardan ilgarigi ummatlarga shunday imkoniyatlar berdikki, hali bu imkoniyatlarni bu Makka mushriklariga berganmas edik. Ularga shunday eshitadigan a'zolar, ajoyib fahmlik tushunadigan va ko'zlari ham nihoyatda haqiqatni ko'radigan, quloqlari ham haqiqatni eshitadigan va fikrlashda ham qalblar berdikki, ularning bu farosatlari birorta zarracha foyda bermadi deb Alloh taolo. Haqiqatda ham hayotga nazar tashlasangiz, shunday gaplarni o'ng tesini ajratadigan aqlli insonlar, jismda qaddi-qomatlik kelishgan insonlar, shunday fikrda siz bilan bizning nechtamizga barobar bo'ladigan fikrli insonlar, ko'zlari bilan bir haqiqatni tekshirganda shuni shunonlab ajratib beradigan insonlar borki, ular Alloh biladi, shu holatlarda kelsa jahannamga o'tin bo'lishadi. Mana bu narsa ularga zarracha foyda bera olmaydi. Allohning hukmini qabul qilishmaganda foyda bera olmaydi. In kanu yajhaduna bi ayatillahi va kanu biha yastahzi'un. Allohning oyatlarini inkor qilishib, Allohning oyatlarini masxara qilishganda bu aqllar, bu fahmlar zarracha foyda bera olmaydi deydi Alloh. Haqiqatda ba'zi yosh yigitlarga, kamol topgan yigitlarga qarab turib, undagi qaddi-qomat, undagi aql farosatni ko'rib turib, shu ajoyib jasadlar jahannamga o'tin bo'lishga tayyorlanyapti deb hayron qolasiz. Agar shunday ketsa, shunday bo'ladi birodarlar. Chunki Allohning oyatlarini inkor qiladi. Va iymon keltirgan odamlarni pastlatishlik. Ba'zi iymon keltirgan kishilar sodda va fikrda oddiy shunaqa bo'lishligi ularni masxara qilishlariga sabab bo'ladi. Ularni masxara qiladi ba'zi o'zini aqlli sanagan Allohning oyatini inkor qilganlar. Shu haq bo'lsa shu yo'l, shular qabul qilib biz qolarmi deydi. Shunchalik aqli yo'q, farosati yo'q bo'lgan odamlar qabul qilib biz qolarmi deydi. Hayotda buni misoli juda ko'p birodarlar. Shunaqa aqllik o'g'rilar borki, bu aql
Bir necha aqlliman degan insonlarda aqllidir. Lekin o'g'ri, hamma aqllida o'g'rilik ishlatadi. Shunaqa ajoyib ilmli insonlar borki, fan ilmlari kechasi yu kunduzi maosh olish uchun zaharlik moddani ishlab, bashariyatning ustiga vabo bulutini paydo bo'lishiga sabab bo'ladi. Bu narsa agar shu odamlar ilmsiz bo'lganda, aqlsiz oddiy bo'lganda bir juda ham bir yaxshi amallarni qilib yurishi mumkin edi. Shunaqa oddiy insonlar borki, haligilar aqllarining oddiyligi bilan aqllarini nihoyatda sodda bo'lganliklari bilan hayotdagi eng yaxshi amallarni qilib yurishadi va kerilmasliklariga sabab bo'ladi. Shuning uchun biz mabodo Alloh subhanahu va taolo bizga aqlni berdimi? Bu imtihon uchun. Oddiy aqlli kishi bilan ko'p aqlli odam, moli kam bo'lgan odam bilan moli ko'p bo'lgan odamning savol javobi bir xil bo'lmaydi, birodarlar. Bu berilgan narsalar biz faxrlanib yurishligimiz uchun emas, balki imtihon uchundir. Majnun bo'lgan odamlar savol javob bermaydi, birodarlar. Bizga ibrat bu, aqlimiz yo'q bo'lganda qanday kulgili holatda qolishligimizga. Shuning uchun biz bizning islom ta'limoti zuafolarni pastlatish bo'lmaydi. Balki innama tunsaruna bi du'afaikum dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Zuafoilar sababli sizlarga yordam keladi va rizq kelib turadi dedilar. Biz zuafolarni shunchalik bir o'zimizda biz shukronasini, o'zimizdagi quvvatni, shukronasini zuafolarga yordam berishlik bilan biz bajarmoqligimiz kerak. Johiliy masalalarning to'xtab o'tishligimiz, birodarlar, nihoyatda ko'p vaqtni talab qiladi bizdan. Hozirgi hayotimizdagi bo'layotgan ba'zi masalalarga bir ajablanmasdan qolishligimiz kerak. Johiliy masalalardan yana ba'zilarga to'xtalib o'tsak, qabrlarni masjid qilishlikdir. Solih odam vafot qilsa, ular darrov shuni ustiga ibodatxona qurib olishardi. Qabrlarni ustiga chiroqlar qo'yishlik, bu yerda sayilgohlar uyushtirishlik, mana bu johiliy amallardandir. Va navhagarlik, faryod chekib, ovoz chiqarib, dod faryodlar yig'lashlik johiliyat fe'llaridandir, birodarlar. Nasablar bilan faxrlanish, bu narsa johiliy fe'llaridandir. Alhaqumut takasur hatta zurtumul maqabir. Juda bir o'tgan hamma ajdodidan faxrlangan. Agar shu yerdagi ajdodlarimizdan faxrlanishdi, shu yerdagi jamoa boshlasa bir chekadan, hammamizni shu gapimizni o'ndan biri rost bo'lsa, birodarlar, biz bunday zaif holatda qolmagan bo'lardik, birodarlar. Islomni haqiqiy tushungan bo'lsa, haqiqiy tushungan degan bilan to'g'ri bo'lganda, biz ancha fazilatli insonlar bo'lib tarbiyalanib qolardik, birodarlar. Ajdodlar bilan faxrlanishlikni bu johiliy fe'llardan. Alloh rahmat qilsin. Va birovni vaqtayotganda gumon qilamanki, pokiza odam deb gumon qilaman deb qo'shib qo'ymoqligimiz kerak. Ammo ba'zi bir odamlar borki, ular o'zlarining ajdodlarini ajoyib bir nimalar qilgan bo'ladi. Hammalari oshni ustidagi mishirni tiriltirgan bo'lib chiqadi. Ha shuncha quvvati bo'lsa, bir tuzira bir jamiyatga foydali ish qilsa bo'lmasmidi? Bir mishir o'lsa o'lib ketibdi endi misol. Ana bu narsa hamma shunday bo'lib chiqadi. Meni ajdodim ham, sizniki ham, boshqaniki ham shuna bo'lib chiqadi. Bir foydali ish qilingan ma'qulroqdir. Undan nega ikkita odamga ta'lim berib qo'yilganda, islomni o'rgatib qo'yilganda, bitta odam ikki barobar ko'payib qolgan bo'lardi. Bizga sodda savollar berilishligi bo'lmaydi. Bir ayol deyaptiki, talabi ilmga borib, ilm tarqatsa va o'qisa, o'yalga uy egasi ko'ngildan chiqarib, non yoki bo'lay narsa desa, borsa bo'ladimi debdi. Bir odam din yo'lda xizmat qilsa, albatta unga boshqa odam moliyaviy yordam bersa juda yaxshi savob bo'ladi. Ayni muddao bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ashablari hammalari shunday qilishlar buni aytib o'tganmiz. Bu taloq haqida so'rabdilar. Bir taloqmi, ikki taloqmi? Taloq lafzi bilan aytgan bo'lsa, taloq raj'iy bo'ladi. Taloq raj'iy degani nikoh shart emas, turmush qilib
o'zining yozuvlarini davom ettira oladi va bir taloq degan bo'lsa bir taloq, ikki taloq degan bo'lsa ikki taloq chizib qo'yadi. Bundan keyin bir taloq bo'lsa, ikki taloq qo'ygan bo'lsa uch taloq bo'lib nikoh buziladi keyin. Taloq raj'iy bo'ladi birodarlar. Raj'iy doim haqida biz darslarimizda ma'lumot berganmiz. Biz bir odam musulmon emasman desa, u javob bersaki, chaqaloqlik vaqtimda quloqimda ozon aytilgan desa, shu to'g'rimi, noto'g'rimi debdilar. Biz birodar musulmon emasman deyishimiz xatodir. Xuddi uning chaqaloq vaqtidagi ozon aytilganligi bilan musulmonligini da'vo qilishligi xato bo'lganga o'xshagan. Ayol kishi qabristonni ziyorat qilishiga la'anallohu zairatil qubur, qabrlarni ziyorat qiluvchi ayollarga Allohning la'nati bo'lsin deganlar. Avrat er kishiga kimlik bilan muttafaqun alayh bo'lgan ko'p fikrlar tizza o'rtasa, ayol kishiga qadamidan tashqari va yuzidan tashqari va ikkita qo'lining qo'li, ya'ni bedan belaydan tashqari qismlari hammasi avrat bo'ladi. Er bilan ayolga avrat hisoblanmaydi bir-biriga. Shunda so'ralgan masala shu birodarlar. Hayo hukmron bo'lishligi sunnatga muvofiqdir. Hayoliroq bo'lishligi. Roziyallohu anhuni asl ismlari Abdurrahmon bo'lgan. U kishini Abu Hurayra deb ismlanishligi mushkka bir mehribonliklarni ko'rgan vaqtlarda erkalatib shunday deganlar. Bu avvalgi darsimizda bayon qilingan bolalar huquqini aytganimizda savolga taalluqli ekan, bir kishi o'zini farzandini boshqada sut bilan ovqatlantirsa, uning haqqini berishlik kelishilgan muddat miqdorda bo'ladi. Bu ma'lum bir miqdor masalan. Allohga qasam ichib, qasamini buzsa, agar yolg'on qasam bo'lsa, gunohga kirib ketgan bo'ladi. Agar bir qasam ichib, qasamini buzsa, halol narsadan bosh tortishlikka qasam ichsa, qasamini buzsin-da, qasamiga kafarat berish kerak. Chunki halol narsadan bosh tortishlikka qasam ichishligi mumkin emas edi. Shuning uchun qasamini buzsin, kafaratini bersin. Kafarati 10 ta miskinni to'ydirishlik, yoki bu roza tutishlik 3 kun, yo bir qulni ozod qilishlik. Albatta qon oldirish bu tabobatda yo'li bo'lgan birodarlar. Qon oldirishlik davoni bir tarixda eng mo'tabar qismlardan e'tibor qilingan. Shuni albatta tabobatda o'rganib shunday qilsa yaxshi bo'ladi. Ijtihodiy masalalar to'g'risida minbarda javob bermaymiz deb aytganmiz birodarlar. Ijtihodiy masalalar kim qattiq turib olishligi o'zining ta'assubiga chaqirish bo'lib qolmasligi kerak. O'zi amal qilaverishligi kerak. Hadislardan, zohiri hadislarni olgan kishi minbardan ijtihodiy masalaga biz to'r imomni hurmatlaymiz. Hurmatlaymiz ularni. Hurmatlaymiz va so'zlarining hadisga muvofiq bo'lganligini olamiz. Hurmatlaganimiz ularga biz ularni kamsitmaymiz hech qaysilarini. Hammalarni hurmat qilamiz va ularning so'zlarini qabul qilamiz. Sahih hadisga muvofiq bo'lgan so'zimni olinglar degan so'zlarni qabul qilamiz. Ijtihodiy masalalar to'g'risida ishtihodiy savollar bor ekan, javob berilmaydi deb aytganmiz birodar. Nega so'ra asol qilyaptingiz bir kishi vaqf kitoblari madrasa oldida sotilyapti deyapti. Madrasa oldidan birodarlar har xil munkarlar ham bo'lib ketyapti. Shular qatorida vaqf kitobni ham sotayotgan bo'lsa, sotgan odamlar o'z javob beradi. Bizning huquqimiz yo'q birodarlar. Bularni ushlab, bularni qiladigan bizi juma masjidi, bizim masjidimiz jami madrasa masjidimizda uni taqiqlab qo'yadigan kishilar yo'q. Bizning yo'limiz da'vat qilish. Odamlar bu haqqa chaqirish. Biz odamlarga zo'ravonlik qilishmas biz ishimiz. Bizning masjidimizda oldida bo'layotgan narsalarga biz javob bermaymiz birodarlar. Masjidning oldida kitob vaqt kitoblarini sotayotgan odamlar o'z javob beradi qiyomatda. Vaqt kitobini sotish mumkin bo'lsa aytishligimiz bizga kifoya qiladi. Bizning kuchimiz bo'lganda ularni jazosini berib qo'ygan bo'lardik. Kuchi bor odamlarda vaqt kitob sotishligi bilan ishi yo'q bo'lardi. Chalg'imaslik kerak birodarlar. Hammalar fikrlaringizda savol berishingizda chalg'imanglar. Bizning yo'limiz islomga da'vat qilish. Odamlarga haq nima ekanligini bildirish. Odamlar qabul qilib,
jannatlik dahil bo'lishga o'zlariga taklif qilib, oilalarga taklif qilib, birodarlarga taklif qilib jannat tomoniga yo'lga chiqsinlar. Bo'lmasam qabul qilmasdan jahannamga o'tin bo'lishlikka tayyorgarlik ko'rasiz. Biz qo'limizda hozir shundan boshqa huquqimiz bizi yo'q birodarlar hozir. Shu narsani biz odamlarni islomga da'vat qilamiz. Xohlasa ham, xohlashmasa ham. Chunki biz ularni yaxshi ko'ramiz. Biz uni yaxshiligini bildik o'zimizda. Va oilamizda ko'rdik shu narsani. Ko'rganimizdan keyin ularga ham shu narsani ilinamiz. Xohlasin odamlar bizni maqtasin, xohlasin bizga azob berishsin. Biz Allohning yo'liga chaqiruvchi kishilarmiz deb maqtashimiz kerak. Va bu narsadan Allohning yo'lini qabul qilsalar, Allohga hamd aytamiz. Alhamdulillah, ular Allohning yo'lini qabul qildi. Qabul qilishdan azob bersa, biz sabr qilamiz. Mana shunday tushunishimiz kerak. Mana bu narsani biz odamlarning musulmon bo'lishligini xohlaymiz. Sarih bo'lmoqligimiz kerak. Hamma odamlarning musulmon bo'lishini xohlaymiz. Odamlarning pokiza bo'lib, jismlari va ruhlari ozoda bo'lishligini xohlaymiz. Buni qabul qilishmasalar, biz hujjatni barpo qilgan bo'lamiz. Allohning yo'lini biz aytdik sizlarga deymiz. Ertaga ular bizga faryod chekayotgan vaqtida sizlar bu yo'lni bizga aytmagansizlar, deyolmay qolishadi. Biz agarki o'zimizni dadalarimiz qabul qilmasa ham, ertaga biz bilan dadalarimiz o'rtasida mehr ko'tarildi birodarlar. Qiyomat kuni ularni biz qalbimiz achinmaydi jahannamda kuyayotgan bo'lsa. Farzandlarimiz jahannamda kuysa Alloh saqlasin, achinmaydi. Bizi qalbimizni Alloh taolo doim xushnud qilib qo'yadi. Biz mashriqda yashasak, mag'ribdagi bir musulmon bilan jannatga kirsak, umrini ko'rib quvonadigan tabiatni bizga Alloh taolo beradi. Shuning uchun biz bu narsani haqida boshqa bizning bizga tuhmatlar qilayotganlar ham bilib qo'yishsinki, biz ochiqmiz, islomga odamlarni chaqiramiz, ularning islom musulmon bo'lishligini orzu qilamiz. Chunki biz ularni islomga chaqirishdan g'arazimiz yo'q. Biz odam ko'paytirish, o'zimizga ergashib odamlarni o'zimizga ummat qilmoqchi emasmiz biz. Biz ularni yaxshi ko'ramiz. Ularning jahannamga o'tin bo'lishlariga qalbimiz achinadi. Shuning uchun biz da'vat qilamiz. Ulardan masalan biror narsa biz umid qilmaymiz. Ulardan mukofot umid qilmaymiz. Payg'ambarlar aytgan, ummatlarga aytgan so'zda aytamiz. Qulla as'alukum alayhi ajra. Sizlardan xizmat haqqi yo to'g'ri o'tkazishingizlarni, yoki bir sizlardan mol davlat sizga to'plab berishingizlarni orzu qilmaymiz sizlardan. Mol davlatingizlar o'zingizlarga nasib bo'lsin. Agar bizda bo'lsa, ortiqcha bo'lsa bizning mol davlatimizni olinglar deymiz ularga. Sizlarni tarbiya qilamiz. Qodir bo'lsa yordam beramiz. Qodir bo'lmasa uzr aytamiz. Men bunga qodir emasman sizga yordam berishga deymiz. Biz boshqa narsa yo'q. Bizni agarchi mayda-mayda qilib, pora qilib jasadimizni maydalab olsa ham, biz baribir ularni shuncha azob bersa ham yaxshi ko'ramiz. Chunki jahannamga o'tin bo'lib ketayotganligiga chidolmaymiz deymiz ana. Mana shu narsani biz shunaqa faqat meni sizni yo'lga chaqirishligimdan maqsadim sizga achinishlik deymiz. Bizni masxara qilib, nahotki sen jannatga kirib, men jahannamga kiraman desa, siz buni masxara qilyapsiz. In tasxaru minna fa inna nasxaru minkum kama tasxarun. Agar bizni bugun masxara qilsangiz, ertaga bizga masxara navbati kelib qoladi. Deymiz unga. Shuning uchun shunday biz shunday gapirishimiz kerak. Biz uni gapimizni bekitmasligimiz kerak. Har bir odamga agar sizni mehribonligini bilganingizda, sizni dadingiz mening mehribonligimcha mehribonligini sizga qilgan yo'q edi deymiz ana. Qo'shnilarimizga ham shuni yetkazamiz. O'zimizni hamma odamlarimizga yetkazamiz. Agar bizni xohlasin ular so'kishsin, xohlasin urishsin. Mana shunday o'zimizni siljimas e'tiqodimizni shun bilan sobit bo'lib ketmoqligimiz kerak. Mana shuncha Alloh taolo bizga tarixni bizga bayon qildi. Ashabul Uhudni bizga bayon qildi. Lahcha cho'g'ga musulmon bo'lganligi uchun tashlaydigan zolimlar tarix etgan birodarlar. Bu narsa qiyomatgacha takrorlanishligi mumkin, lekin iymon kishilari bari bir lahcha cho'g'ga tashlanayotgan vaqtda ham iymonlarda sodiq bo'lib qolmoqlari kerak. Chunki ular yaqin kunda eni osmon bilan koinotni yercha bo'lgan jannatga kirishadilar. Shunga tayyorgarlik ko'rishadilar. Shuning uchun bu yo'llarida sodiq bo'lmoqlari kerak. Insonda hayotda odamlar mukofotni olishlik uchun, o'zining oyligini olishlik uchun o'zining xalqiga qaratib o'q uzyapti yer yuzida birodarlar. O'zining ajdodlariga o'q uzyapti.
shunday ular nima uchun bir oyda shunday chirib yaqin kunda qurtlarga yem bo'ladigan jasadining tarbiya qilishligi uchun. Ana bunday bo'lmaganligiga biz Allohga hamdlar aytmoqligimiz kerak. Shuning uchun agar shunday holatda bo'lib qolganimizda biz ham jahannamga o'tin bo'lish yo'liga tushib qolgan bo'lardik. Shuning uchun iymonli kishilar baribir o'zlarining iymonlarida sodiq qolmoqlari kerak. Xolasin dunyoda yaxshi yashasin, farovon bo'lib xolasin azob bilan yashasin. Bu iymon nihoyatda yer yuzini, tamomiy bashariyatni, koinotni yerni yaratgan zotga bizning mu'tabar bo'lishligimizga sabab bo'ladigan yagona qiymat baho narsadir birodalar. Agar shu iymonda sodiq bo'lmasak, Allohning huzurida biz biror narsamiz bilan mu'tabar bo'la olmaymiz. Shundan keyingina narsalar iymondan keyin navbatga keladi. Bo'lmasa, bizning qaddi-qomatimizdan chiroyli kofirlar ko'p birodalar. Bizning mavli davlatimizga necha ming barobar bo'lgan mavli davlatli kofirlar ko'p dunyoda, hozirda ham, tarixda ham ko'p bo'lgan birodalar. Shuning uchun iymon masalasi bu jiddiy masaladir. Biz odamlarga zo'ravonlik qilmaymiz. Shu masala sabablarini gapirib qo'yapman. Odamlarni islomga chaqiramiz. Bizni xohlasin, ularni maqtasin, xohlasin, urishsin, takror aytamiz. Xohlagan azobini berishsin demoqchimiz. Shuning uchun ular bizni xotirjam bo'lsin, botladik buni deb o'ylashmasin. Ular nihoyat darajada botlangan odamlar. Tez kunda ular agar hozir bilishmasalar, yaqin kunda hali boshlari yostiqqa tegishlikdan ilgari nima uchun men ozgina bir hayotim uchun shunday dinimni sotuvdim uchun deydi. Yaqinda dinga josuslik qilib, dinga zarar yetkazayotganlar shu qurt yeydigan jasadimga. Endi bugun shunday kasalga duchor oldimki, suvak bilan terim qoldi. Bu semirtirgan jasadlar ozgina vaqtda bir oyda o'zi yuvib ketdi deb, men nima uchun shu dinni josuslik qildim uchun deb ming afsuslar chekadi. Boshi yostiqqa tegish nasib bo'lsa. Bo'lmasam, albatta tarix ham, uzun tarix ham, yaqin tarix ham shuni isbotlaydiki, din bilan kurashgan odam albatta xor bo'lgan. Uning ajdo avlodiga katta isnodlar qo'yib ketgan. Mana bu narsani bilishimiz kerak. Biz Allohga hamda aytishimiz kerakki, zolim bo'lib qolmasdan mazlum bo'lib qolganligimizga. Shuning uchun har bir odam o'zining harakatida hikmat bilan harakat qilmoqligi kerakki, biror bir zo'ravonlik ko'chasiga o'tmasligi kerak. O'zining axloqini, islomiy axloqini tuzatmoqligi kerak. O'zining maslakida dovdiramasligi kerak. U xursandlikda ham, g'amginlikda ham bir xil bo'lmoqligi kerak. Bu narsa birodarlar har birimizning qalbimizdan jilmasligi kerak. Ozgina fursat, umr 80 ga bormasdan ketilyapti-ku aksar umrlar. Biz aqlimizning 15 yil, 20 yil bolalik bilan o'tib ketadi. Yana 5-6 yil yigitlik bilan o'tib ketadi. Safsatalar bilan o'tib ketadi. Endi aqlimiz kelgan ozgina bir Allohni tanigan ma'lum bir davrda o'zimizni to'g'rilashlik bilan Allohning katta mukofotiga sazovor bo'lamiz. Shuning uchun biz bu yo'lda ikkilanmasligimiz kerak. Xuddi tarixdagi haqiqiy islomda barqaror bo'lgan kishilar ikkilanmaganga o'xshagan. Alloh subhanahu va taolodan doim qadamimizni sobit qilishligini Allohdan so'ramoqlik kerak. Mu'min kishilar haqiqiy jannat yo'liga chiqqan mu'minlarning sifati shunday bo'ladi. Bu ko'pchilik Alloh subhanahu va taolo duo qilaylik. Ko'pchilik islomga qarshi bo'ladi birodarlar. Mana mahallalarda juda ko'p odamlar qarshilik qiladi. Bular islomni bilmaydi birodarlar. Bu qilayotgan narsalari uni jahannamga sudrayotganligini bilmaydi. Alloh taolo haqiqatni bildirsin ishlariga. Odamlar islomni bilmasdan o'zini hayotida o'zini ko'p hayotini barbod qilishga qaramasdan bundan keyingi qolganini ham barbod qilishlikka urinayotgan odam juda ko'p birodarlar. Alloh subhanahu va taolo shulardan qilib qo'ymasin. Men yana ko'p takror aytaman, biz hayotdagi go'dak bolalardan ishda gapirgan kishini ishlardan chiqarmanglar. Bittasi Iso alayhissalom, bu kishi hammamizga ma'lum, bittalari mana bir odamga tuhmat bo'lgan vaqtda u kishi tuhmatni yo'qotishlik uchun gapirgan go'dak, hammanglar bilasizlar. Uchinchisi bir ona o'zining bolasini ko'tarib ketayotgan o'tirganda bir ajoyib qaddi-qomatli inson o'tib otlar bilan dabdabali o'tgan vaqtda har qanday ota-ona ham o'zining farzandini baxt-saodatli dunyosi ko'p bo'lishligini orzu qiladi. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam avlodlarining dunyodor bo'lishini orzu qilmaganlar. Mening ahlimni
taomini kunma-kun qilgin deganlar. Faqat Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday deganlar. Chunki mana bu ota-ona bolam dunyodor bo'lsin, o'zi muhtoj emasin, baxtsodatli bo'lsin deydi. Ona ham u kishini ko'rib, shunday dabdabasi, qaddi-qomatini ko'rib, Xudoyim, mening farzandimni ham ona shunday qilgin desa, farzanddan uchinchi gapirgan. Xudoyim, shunga o'xshagan qilib qo'ymagin degan tovush chiqdi. Ona hayron bo'ldi. Birdan bir kishini ushlab urib azob bilan olib o'tib ketayotganini ko'rdi kaltaylar. Shunda Xudoyo shin bolamni shunday xor qilib qo'ymagin deganda boladan Xudoyo meni ham shunga o'xshagan qilgin dedi. Shu vaqtning payg'ambariga vahiy keldiki, mana Imom Buxoriy rivoyatlarida shu hadis sharif bor. Shunda avvalgisi mushrik edi. Dabdaba bilan o'tib ketgan. Keyingisi islom yo'lida kaltaylanib o'tib ketayotgan edi. Biz ham birodarlar Alloh yo'lida haq yo'lda bo'lishlikka hammamiz Allohdan sobit qadam bo'lishlikni so'ramoqchimiz. Sallallohu ta'ala ala khayri xalqihi Muhammad va alihi va ashabihi ajma'in.